Salom, siz Alibek Videos kanalini tomosha qilyapsiz. Bu videoda bir-biridan qiziqarli bo'lgan mantiqiy savollar tayyorladik. Agar tayyor bo'lsangiz, savollarni boshladik. Bir qiz 3 eshiklik xonada qolib ketadi. U yerdan chiqish uchun faqatgina mana shu eshiklardan bittasini tanlashi kerak va qizga bu yerdan chiqishi uchun bitta chelak va bir kunga yetadigan oziq-ovqat berilgan. Agar chiqmasa, ochlikdan o'lishi mumkin. Shunday qilib, birinchi eshikda juda kuchli darajada olov bor, ikkinchi eshikda uni cho'ktiradigan miqdorda suv bor. 3-chi eshikda esa tanani kuydirib, eritib tashlaydigan kimyoviy modda yog'yapti. Bu qiz bu yerdan qanday qutulishi kerak? Siz qanday yordam bergan bo'lar edingiz? O'ylab olishingiz uchun sizga 15 soniya vaqt beramiz. Agarda topgan bo'lsangiz, videoning kommentariy qismiga yozing. Endi esa to'g'ri javobni aytib o'tsak, xonadan chiqishi uchun birinchi eshikni tanlashi kerak. Esingizda bo'lsa, savolimizni boshida chelak ham bor ekanligini aytib o'tganmiz. Ya'ni, ikkinchi eshikdan suvni olib, birinchi eshikdagi olovni o'chirib, xonadan chiqa oladi. Bu rasmning ichida nechta yo'lbarsning rasmi bor? O'ylab olishingiz uchun sizga 15 soniya vaqt beramiz. Agarda vaqt sizga kam bo'lsa, videoni to'xtatib, topishga harakat qilishingiz mumkin. Vaqt tugadi. Bu rasmning ichida 16 dona yo'lbarsning rasmi bor edi. Siz nechtasini topdingiz? Kommentariyga yozing. Kelgusi videolardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.